Beraman. Men bunga ruxsat berishimni sababi bor. Bunga ruxsat berishimni sababi bor. Sababi men juda ham istar edimki sizlar aktivatsiyani davom ettirishingizni. Biz sizlar bilan birgalikda aktivatsiya qilmasak ham, lekin sizlar doimiy tarzda aktivatsiyani davom ettiringlar. Bu nima uchun sizlarga kerak va bu sizlarga nima beradi? Avvalan bor aktivatsiya sizlarga 7-ta chakradagi balansni ushlab turishga yordam beradi. 7-ta chakra energiyasini bir maromda ushlab turishga, uyg'unlikda ushlab turishga yordam beradi. Undan tashqari, assalomu alaykum azizlarim. Undan tashqari esa aktivatsiyada siz o'sha chakralar javob berayotgan dasturlarni ishlatasiz. Masalan, misol keltiraman. Birinchi chakramiz bizda Muladhara chakrasi, to'g'rimi? Muladhara chakrasi nima uchun javob beradi? Ildiz, asosiy, u ko'p narsaga javob beradi. Asosiy ildiz, yashash, ya'ni hayot, to'g'rimi? Yashamoq, hayot uchun kurash. Men kurash so'zini yomon ko'raman. Shuning uchun yashashga kerak bo'lgan, yashash uchun, hayot uchun kerak bo'lgan dasturlar. Bu ildiz. Lekin bu yerga siz moddiylikni ham kirgizdirsangiz bo'ladi. Bu yerga siz nasl qoldirishni kirgizdirsangiz ham bo'ladi. Bu ildiz. Ildiz bu hayot. Va o'sha hayotga kerakli bo'lgan barcha narsalar. Hayotga nima kerak? Hayotga moddiylik kerak. To'g'rimi? Yashash uchun nima kerak? Yashash uchun moddiylik kerak. Yashash uchun nasl qoldirish kerak, o'zini nomini, o'zini avlodini qoldirish kerak, to'g'rimi? Bular barisi birinchi chakra dasturlariga kiradi. Lekin ildiz bu yerda aynan hayot, yashamoq. Endi ikinci chakrani oladigan bo'lsak, ikinci chakrada seksual energiya. Seksual energiya bu ildiz. Bu faqat ildiz. Lekin bu yerda boshqa dasturlar ham bor, ya'ni yordamchi dasturlar, qo'shimcha dasturlar ham bor. Masalan, lazzatlanish. Agarda inson seksual energiyasini qabul qilmasa, u hayotdan lazzatlanishni bilmaydi. Agarda inson seksual energiyasini qabul qilmasa, u oila qura olmaydi, chunki oilada juda ham muhim seksual energiya, ham erkakda ham ayolda. Agar inson o'z seksual energiyasini qabul qilmasa, farzandlar dunyoga keltirilmaydi. Nega? Chunki seksual energiya gormonlarga javob beradi. Gormonlar esa agar seksual energiya yaxshi rivojlanmasa, tan olinmasa, yaxshi ishlamasa, tabiiyki gormonlar yaxshi rivojlanmaydi. Gormonlar, ya'ni gormonal buzilish bo'ladi. Gormonal buzilish bu nima bu? Bu insonni dunyoga farzand keltirishiga to'siqlar, to'g'rimi? Chunki gormonlar yaxshi ishlasa, farzand dunyoga keladi. Gormonlar yaxshi ishlamasa, farzand dunyoga kelmaydi va mingta problema chiqib keladi buni orqasidan. Lekin ildiz aynan seksual energiya. Shuning uchun biz sizlar bilan ko'proq e'tiborni ildizga qaratamiz, chunki ildizda balans bo'lsa, ildizda rivojlanish bo'lsa, ildiz faoliyati yaxshi bo'lsa, aynan o'sha seksual energiyani faoliyati yaxshi bo'lsa, unda erkak ham, ayol ham hayotdan lazzatlanishni biladi. Ya'ni hayotdan lazzatlanish deganda men bu yerda hozir seksual lazzatlanishni aytmayapman, umumiy lazzatlanishni aytayapman. Umumiy lazzatlanish deganda bu misoliga sizga chiroyli kiyim olib kelib berdi. Erkaklarga kostyum shim kimdir sovg'a qildi, ayollarga chiroyli ko'ylak sovg'a qildi. Ali ko'ylakni kiyib olib, ich-ichingizdan xursand bo'lish bu o'sha lazzatlanishga kiradi. Ya'ni o'zingizni oynada ko'rganingizda o'zingizdan xursand bo'lish, o'zingizni chiroyliligingizdan, o'zingizdan ko'nglingiz to'lgani, ya'ni chiroyli kiyinsa hammani kayfiyati ko'tariladi, to'g'rimi? Aynan mana shu kayfiyat ko'tarilish bu ham o'sha hayotdan lazzatlanishga kiradi. Va bu lazzatlanish, turli xil lazzatlanishlar barisi aynan seksual energiyada ildizi. Ya'ni aynan o'sha yerda rivojlanishni boshlaydi. Bu qo'shimcha dasturlar, bular barisi qo'shimcha dasturlar hisoblanadi. Endi nima uchun biz sizlar bilan manipura deymiz? Manipura deganimizda nima uchun biz sizlar bilan liderlik deymiz? Manipurada qo'shimcha dasturlar bor. Qo'shimcha dasturlarga bu yerda biznes, pul, pulni ishlatish, pulni taqsimlash 100 ta narsani qo'shimcha qilib kiritsa bo'ladi. Lekin ildiz bu liderlik. Chunki insonda liderlik qobiliyati rivojlanmas ekan, u qanday etib biznes boshqaradi? Lider bo'lmasa, u biznes boshqara olmaydi.
İnsanda liderlik qobiliyati rivojlanmas ekan, u qanday etib pulni taqsimlashni o'rganadi? U pulni taqsimlashni bilmaydi, chunki unda liderlik qobiliyati yo'q, unda ildiz yo'q, unda asos yo'q, unda baza yo'q. Tushunyapsizlarmi? Aynan o'sha liderlik qobiliyati, o'sha liderlik dasturi bu baza hisoblanadi. Biz sizlar bilan ko'proq aynan o'sha bazaga e'tibor qaratamiz. Undan keyin bizda anahata. Anahata bu sevgi. Lekin bu yerda baza, baza bu yerda nima? Aynan beminnat sevgi. Biz bu yerda o'zini sevishni qo'shimcha dastur qilib olsak bo'ladi. Olamga bo'lgan sevgi muhabbatni qo'shimcha dastur qilib olsak bo'ladi. Ya'ni qo'shimcha dasturlarni tiqishtirsak bo'ladi, lekin ildiz bitta beminnatlik, minnatni yo'qligi. Tushunyapsizlarmi? Beminnat muhabbat, beminnat sevgi bu ildiz, qolganlari qo'shimcha. Endi biz sizlar bilan teparog'ni olsak, Vishuddhani olsak. Vishuddhada ham ko'p dasturlar bor. Bu talantlar, bu yashirin qobiliyatlar, bu intuitsiya, bu hamma narsa, ko'p narsani olsa bo'ladi, lekin ildiz bitta. Bularni barisini ifoda eta olish. Talantlari borligi yaxshi, intuitsiya rivojlangani yaxshi, bularni barisi yaxshi, lekin bular barisi nimada ushlanib turibdi, qaysi bazada ushlanib turibdi? Ifoda eta olish bazasida. Buni xoh so'z bilan, xoh harakat bilan, xoh biron bir narsa bilan misol olaman. Rassomlar o'zini ifoda etganda qanday ifoda etadi? Chizgan rasmlari orqali. Qo'shiqchi o'zini ifoda etganda qanday ifoda etadi? Kuylagan qo'shig'i orqali. She'r yozadigan o'zini ifoda etganda qanday ifoda etadi? Yozgan she'ri orqali, yozgan kitobi orqali, yozgan hikoyasi orqali. Va bular barisi o'sha qobiliyatlar. Va bular barisi Vishuddhada. Lekin bular hech qanaqasiga rivojlanishni boshlamaydi, toki baza ifoda eta olish bo'lmasa. Shuning uchun biz ko'proq aktivatsiyada e'tiborni ifoda eta olishga qaratamiz, to'g'rimi? Endi bizada keyingi chakramiz, bizada Ajna. 3-chi ko'z, 6-chi chakra. Ajna bu o'zi nima bu? Ajnani hamma har xil tushunadi. Mana men sizlarga men bugun bir musulmoncha guruhda yaxshi desa ham bo'ladi, yaxshi emas desa ham bo'ladi. Narsa o'qib qoldim. Meditatsiya qilish, bunday uslublar bilan shug'ullanish, bular barisi sehrgarlik. Sehrgarlikka kiradi. Bular barisi sehrgarlik. Azizlar, bizni dunyomizga kelgan barcha ulug' ruhlar aynan 3-chi ko'zlari rivojlangan bo'lgan. Ular aynan 6-chi chakra dasturlarida ishlashgan. Hatto payg'ambarlar ham. Tushunyapsizlarmi? Payg'ambarlar ham 6-chi, 7-chi chakra dasturlarida ishlashgan. Ular boshqa odamlarga o'xshab 1-chi, 2-chi chakrada emas. 6-chi, 7-chi, hattoki payg'ambarlar bizni ko'zlarimiz ko'ra olmaydigan narsani ko'ra olishgan. Lekin biz payg'ambarlarni sehrgarsan deb ayta olmaymiz. Lekin ularda bu bilimlar bo'lgan. Ular uzoqni ko'ra olgan, ular ertani ko'ra olgan. Misolga men qaysi bir kitobda o'qigandim, bilasizlar, din borasida men kam bilimim bor. Qaysi bir kitobda o'qigandim, hattoki Iso Masih o'zini shogirdini uni sotishini, uni top anaqalarga, dushmanlarga topshirib yuborishini oldindan ko'ra olgan. Balki sizlar ham o'qigan bo'lsangiz kerak. Ko'p payg'ambarlar oldindan kelajakni ko'ra olgan. Ya'ni mana shunday bo'ladi. Ularni biz sehrgar deb ayta olmaymiz-ku. To'g'rimi? Biz payg'ambarlarni ayta olmaymiz, bular sehr jodu bilan shug'ullangan deb astagfirullah. To'g'rimi? Biz unaqa demaymiz. Lekin nega oddiy inson 6-chi chakraga, 7-chi chakraga o'g'aysa, nega uni sehrgar deb ataydi? Nega? Nega oddiy inson 6-chi, 7-chi chakraga o'g'aysa, nega uni yaxshi emas deb atashadi? Nega uni motivatsiyasini tushirib yuborishadi? Nega inson ulg'ayishga harakat qilsa, sen sehrgarsan deb unga tosh otib motivatsiyasini tushirib yuborishadi? Nega inson intuitsiyasini ishlatsa, bu shirk deb uni motivatsiyasini tushirishadi? Nega? Axir inson ulg'ayishga harakat qilyapti-ku. Navoiyda ham bor ekan. 3-chi ko'zni sina deb yaratgan ekan. Tushunyapsizlarmi? Nega? Men sizlarga nima uchun bu gaplarni hammasini aytayotganimni ham sababi bor, hozir sababini ham tushuntirib beraman. Bu 6-chi chakra.
Altıncı çakra bu hakikatni ko'ra olish. Bu yerda men aytmoqchi bo'lgan biz nimaga bazani olamiz? Biz ko'proq baza haqida gapiramiz. Baza hakikatni ko'ra olish. Va bu yerda nima nazarda tutilyapti? Bu yerda sehr emas. Bu yerda nima nazarda tutilyapti? Bu yerda jodu emas, shifoladim. Bu yerda nima nazarda tutilyapti? Bu yerda siz haqiqatni ko'ra olishingiz. Haqiqatni ko'ra olishingiz. Mana misoliga payg'ambarlar haqiqatni ko'ra olgan. Ular oldinni ko'ra olgan. Oldinda ro'y berishi mumkin bo'lgan narsani ko'ra olgan. Va bu haqiqat va o'sha haqiqatni yaxshi tomonga yo'naltirishni bilgan. Har bir dasturda sizlar artintuitsan tugatgansizlar. Har bir chakrada minus tomoni bor, plus tomoni bor. Va bu esimda bor, meni yoshligimda bu katta buvimlar bizni o'rgatardilar. Har bir insonni ikki yelkasida ikkita farishta o'tiradi, biri shayton, biri farishta. Nima desa amin deyiladi. Qayoqqa e'tibor qaratilsa o'sha yerga yaratilish bo'ladi deb hali mani katta buvimlar aytardi. Tushunyapsizlar? Hali o'sha vaqtda o'sha odamlar aytishar edi. Aytmoqchimanki, shunday ekan, demak qadimgilar bilgan bu narsani. Qayerga e'tibor qaratilsa shu yerda yaratilish bo'ladi. Hay unaqa nima farishta amin qiladi? Hay unaqa nima farishta amin qiladi? Degan gaplar ko'p gapirilar edi. Ya'ni o'sha ulug' ruhlar ularni 6-chi chakrasi, 3-chi ko'zi rivojlangan bo'lgan. Ular kelajakni ko'ra olgan va ular kelajakni yaxshi tomonga yo'naltira olgan. Ya'ni ular 6-chi chakrada rivojlangan odamlarni plusda bo'lgan. Ular balansda va plusda yashashgan. Minusda emas. Minus bu negativlari, ya'ni kuchli negativ tomonga o'tib ketganlari. Sizlar buni bilasizlar. Plus bu kuchli yaxshi, lekin bu ham kuchayib ketgan yaxshi tomonga, bu yerda o'zi o'ziga minus bo'lib ketyapti. Lekin aynan o'sha ulug' ruhlar, o'sha payg'ambarlar bu narsani balansda ushlashni va yo'naltirishni bilishgan, to'g'ri yo'naltirishni bilishgan. Buxoroda 7 avliyo pirlar bor. Ular xuddi 6-chi chakralari ochiq bo'lgan. Hech kim ko'rmagan narsani mana ko'ryapsizlarmi? To'g'ri xuddi shunday. Mana e'tibor beringlar. Bu narsalarni sizlarga aytishimni ham sababi bor azizlar. Keyin qanaqa chakra kelyapti? Ha, baza bizda haqiqatni ko'ra olish. 3-chi ko'z rivojlanishi, 6-chi chakra rivojlanishi bu haqiqatni ko'ra olish. Bu sehr jodu emas azizlar. Hamma narsa insonning o'ziga bog'liq. U har bir narsani yaxshi tomonga yo'naltirsa bo'ladi, yomon tomonga yo'naltirsa bo'ladi. Har bir narsani mana misoliga mana kechagunda qo'shnim bilan gaplashib qoldim. Vrach, katta professor, yoshi katta odam, hamma dorilar narkotik. Hamma dori antibiotiklar, hamma dorilar bu narkotik. Bunda narkotik bor, kuchli dorilarda hammasida narkotik bor deyapti. O'zi vrach, o'zi hammasini tushunadigan odam. Lekin deydi, to'g'ri miqdorda ishlatilsa bu foydali deydi. Noto'g'ri miqdorda ishlatilsa bu ziyon deydi, shifoladim. Xuddi shunday bu yerda ham agar siz 3-chi chakra ko'zingizni rivojlantirsangiz, 6-chi chakrangizni rivojlantirsangiz, siz o'zingizni bilimlaringizni to'g'ri yo'lga yo'naltira olsangiz, demak bu yaxshi. Agarda noto'g'ri yo'lga yo'naltirsangiz, demak bu sehr jodu. Hamma joyda balans bor azizlar. Hamma joyda. Xuddi shunday 1-chi chakrada ham, xuddi shunday 2-chi chakrada ham, 3-chi, 4-chi hamma chakrada. Tushuntiryapmanmi? Shuning uchun biz aktivatsiyani sizlar bilan tugatamiz. Balkim sizlar ko'chaga chiqqanlaringizda har xil gaplar eshitarsizlar. Balkim sizlarga kimdir qimagin bu narsa rivojlantirma 3-chi ko'zingni deb aytishar. Ishonmanglar. Ishonmanglar. Hech kimning gapiga ishonmanglar. O'zingizga ishoning. Siz o'sha narsani balansda saqlay olishingizga ishoning. Tushunyapsizmi? Agar siz shu narsani balansda saqlashga harakat qilsangiz, bu narsaga ishonsangiz, unda bundan faqat foyda bo'ladi. Ham sizlarga, ham sizning yaqinlaringizga, ham atrofdagi odamlarga, bu hammaga foydali bo'ladi. To'g'ri, negativga ketsa bu yomon. Lekin siz rivojlangan ruhlarsizlar. Sizlar ulg'aygan ruhlarsizlar, ya'ni siz rivojlanyapsiz, shuncha o'qiyapsizlar, bilim olyapsizlar, shuncha narsadan xabardorsizlar, to'g'rimi? Rivojlanyapsizlar, demak, balansni ushlashga harakat qilinglar. Masalan, kelajakda nimadir yomon narsani ko'rsa,
uni yaxshi tomonga burishmoq. Albatta, kelajakni ko'rmaslikka harakat qilinglar, iltimos. Chunki kelajakni har kim o'z talqinida talqin qiladi. O'z dasturlaridan kelib chiqqan naqada talqin qiladi. Harakat qilinglar kelajakka qaramaslikka. Folga o'tmaslikka harakat qilinglar. Balansda ushlash degani bu folga o'tmaslik degani. Balansda ushlash degani bu kelajakni ko'rmaslik degani. Tushunyapsizmi? Men hozir balansda ushlanglar deyapman, sizlar menga fol kelajakni folni aytyapsizlar. Shuning uchun harakat qilinglar kelajakni ko'rmaslikka, qaramaslikka kelajakka. Harakat qilinglar kelajakni Allohning qo'liga topshirishga. Uni Allohga topshiringlar. U Allohning vazifasi. Uni qanday olib boradi, qanday olib bormaydi, sizniki emas. Inson o'z insoniyligida qolishi kerak. Keyin 7-chakra. 7-chakra. Bu yerda baza nima? Bu yerda ildiz nima? Bu halollik. Azizlar, 7-chakrada boshqa dasturlar ham bor. İlohiylik, ruhiy dasturlar ham bor. Boshqa yordamchi dasturlar bor. Lekin bu yerda baza halollik. Çünkü her bir kitaplarda yazılgandik, hamma yoqda yazılgandik, inson ilohiylikka açılmaydı, halol bo'lmasa. Hamma narsa halollikdan boshlanadi. Birovni rizqini yemaslik, birovni rizqi orqali hayot kechirmaslik, birovga yomonlik qilmaslik, birovga yomonlik qilishga harakat qilmaslik, o'ch olmaslik, ular barisi halollik. Bular barisi halollik. Aynan o'zini toza tutish, fikrini toza tutish, fikr xayolini toza tutish, bular barisi halollik. Aynan mana shu narsalarga e'tibor qaratsalaringiz, sizlarda 7-chakra balansda bo'ladi. Ya'ni Sahasrara chakrangiz balansda bo'ladi. 3-ko'z qancha muddatda ochiladi, ustoz? Buni hech kim ayta olmaydi. Hamma narsa hammada o'zini dasturlaridan kelib chiqqan holda. Misoliga sizda qo'rquvlar juda ham ko'pdir. Unda 3-ko'zingizda qo'rquvlar ko'p bo'lsa, demak ochilishi qiyin bo'ladi. Agar qo'rquvlar kam bo'lsa, qo'rquvlar ishlangan bo'lsa, demak ochilishi oson bo'ladi. Hamma narsa sizni bloklaringizga bog'liq. Agar bloklaringiz ko'p bo'lsa, ochilish qiyin bo'ladi. Bloklar kam bo'lsa, ochilish oson bo'ladi. Ustoz, aynan shu savollarga javob qidirayotdim. Tushunyapsizlarmi? Davom ettiringlar aktivatsiyalarni. Lekin bizda bitta yagona qonun bor. Bitta yagona qonun butun maktabimizda. Bitta eng asosiy qonun bor. Bu nima bu? Kim biladi? Qani aytinglar, yozinglar-chi. Maktabdagi eng birinchi qonunlardan biri nima bu? Nimaga harakat qiladi har doim bu maktab? Qayerga harakat qiladi? Qani aytinglar-chi, bilasizlar. Hamma biladi. Pozitivlik, to'g'ri, malatsi. Pozitivlik. Inson ruhi ulg'aya olmaydi, agar pozitiv bo'lmasa. Tushunyapsizlarmi? Ruhiy ulg'ayishdan oldin pozitivlik turadi. Ruhiy ulg'ayish bo'lmaydi agarda pozitivlik bo'lmasa. Faqatgina pozitiv insongina ruhiy ulg'aya oladi. Pozitivlik, azizlar, pozitivlik, pozitivda, doim pozitivda bo'lish. Nilufar, to'g'ri yozdingiz, malades. Pozitivlik. Shuning uchun bu aktivatsiyamiz tugagandan so'ng ham doim o'zingizni e'tiboringizni pozitivga qaratishga harakat qilinglar. Doim o'zingizni e'tiboringizni yaxshilikka qaratishga harakat qilinglar. Shunda hayotingiz asta-sekin yaxshilikka o'tadi. Hech qachon negativ narsalardan o'zingizni olib chiqing, negativga qaramang. To'g'ri, bir xil paytlarda negativga qarash kerak bo'lib qoladi. Bir xil paytlarda o'sha negativdan biron bir xulosa chiqarish kerak bo'lib qoladi. Bir xil paytlarda o'sha negativni tahlil qilish kerak bo'lib qoladi. Lekin bu yerda ham agarda e'tiboringiz negativga qaratilsa, anglagan holda qarating e'tiborni negativga. Ya'ni men hozir shuni anglab turib, shu ishni qilyapman. Lekin bu vaqtincha. Bundan keyin men bu ishni qilmayman. Tushundingizmi? Anglagan holda qilsangiz, unda bu sizni ong yostingizga o'tmaydi. Ong yostiga qachon o'tadi?
Qachon ki bu anglamagan holda tushib qolsa. Misolga qattiq xafa bo'lganda odam anglamay qoladi qalbidagi og'riqni. Qalbida og'riq borligini biladi, lekin bu qalbidagi og'riq dasturga o'tishini anglamaydi. Va bu qalbidagi og'riq dasturga o'tib qoladi. Agarda siz bu negativni dasturga o'tmasligiga harakat qilsangiz va anglagan holda harakat qilsangiz va ongingizga buni tushuntirsangiz, bu hozir bo'ladi, bundan keyin bu yaxshi hammasini yaxshilikka burib yuboraman deb keyin yaxshilikka burib yuborsangiz, unda bu negativ dasturga aylanmaydi. Tushuntiryapmanmi hammaga? Endi agarda tayyor bo'lsalaringiz, bluzklarni bosib yuborsalaringiz, bu sizlar bilan bugungi aktivatsiyamizni boshlaymiz. Art intuitsiya tur qachon bo'ladi? Art intuitsiya tur aprelda bo'ladi. Hozirdan yozilib to'lov qilganlar uchun chegirma narxi. Keyin boshlanganda to'lov qilinsa, unda uje narx boshqacha bo'ladi, narx oshadi. Bilasizlar? Yoningizda turgan suvdan ichib olinglar. Молодцы. Plyusiklar ketdi. Suvdan ichib oling. Tabiblik tur art intuitsiyadan keyin ochiladi. O'zingizni maksimal bo'sh qo'ygan holda ko'zlaringizni yuming. Chuqur nafas olib, qorningizni havoga to'ldiring. Qorningiz bilan nafas oling, chuqur nafas oling. Qorningizga havo kirayotganligini his qiling. Har bir organingiz, har bir hujayrangiz, har bir kletkangiz nafas olayotganligini tasavvur qiling. Butun tanangiz nafas olayotganligini tasavvur qiling. O'zingizni maksimal bo'sh qo'ygan holda chuqur nafas olib, havo chiqaring. Chuqur nafas olib, havo chiqaring. Chuqur nafas olganingizda butun tanangiz maksimal bo'sh holatga keladi. Nafas chiqarganingizda butun tanangiz maksimal bo'sh holatga keladi. Chuqur nafas olganingizda yelkalaringiz bo'shaydi. Chuqur nafas chiqarganingizda qo'llaringiz maksimal bo'sh holatga keladi. Chuqur nafas olganingizda butun tanangiz, umurtqa pog'onalaringiz bo'sh holatga keladi. Nafas chiqarganda oyoqlaringiz maksimal bo'sh holatga keladi. Chuqur nafas olganingizda yuz mushaklaringiz maksimal bo'sh holatga keladi. Qoshlaringiz maksimal bo'sh holatga keladi. Yuz mushaklaringiz maksimal bo'sh holatga kelib, qovoqlaringiz maksimal bo'sh holatga keladi. Chuqur nafas olganingizda qovoqlaringiz og'irlashib borayotganligini his qiling. Qovoqlaringiz og'irlashib, ko'zingiz yumilib ketayotganligini his qiling. Ko'zingiz yumilib, qovoqlaringiz og'irlashib, butun tanangiz og'irlashayotganligini his qiling. Bu uyqu oldi og'irligi. Uyqudan oldin xuddi shunday tanangiz og'irlashib boradi. Qovoqlaringiz og'irlashib, kipriklaringiz bir-biriga yopishib qolgandek. Ko'zingizni ochishga harakat qilasiz, ocha olmaysiz. Harakat qilmang, o'zingizni bo'sh qo'ying. Butun tanangiz maksimal bo'sh holatda bo'lsin. Yelkalaringiz borgan sari og'irlashib boryapti, qo'llaringiz borgan sari og'irlashib boryapti. Oyoqlaringiz borgan sari og'irlashib boryapti. Chuqur nafas olishni davom etyapsiz. Chuqur nafas olib, havo yutasiz. Qorningizni ichingizga tortib, havo chiqarasiz. Butun tanangiz maksimal bo'sh holatda. Endi o'zingizni juda ham chiroyli, bog'li joyda tasavvur qiling. Rang-barang gullar
Juda ajoyib jannat bog'i. Va siz hozir shu jannat bog'idasiz. Jannat bog'ida har xil gullar bor. Uzoqda qushlarning sayrashi eshitilyapti. Siz bu jannat bog'ida sayr qilib yuribsiz. Bu yerda gullarning hididan siz kayfiyatingiz ko'tarilyapti. Va bu jannat bog'ining go'zalligidan sizning kayfiyatingiz ko'tarilyapti. Kuşlarning ajoyib sayrashidan sizning kayfiyatingiz ko'tarilyapti. Jannat go'zal bog'da oppoq nur osmondan tushib turgan ilohiy sharsharani tasavvur qiling. Jannat bog'ini bir chekkasida ilohiy sharshara. Osmonda 7-chi qavatidan oqib turgan nur. Ehtiyotkorlik bilan shu nur tegiga kirayotganligingizni tasavvur qiling. Nur xuddi quyoshning nurlaridek, juda ham yumshoq, juda ham mayin. Va siz o'zingizni shu nur tagida tasavvur qiling. Ilohiy nur sizni tanangizga kirayotganligini, butun tanangizni poklayotganligini tasavvur qiling. Tanangizni ilohiy nur poklayapti. Ozingizni maksimal bo'sh qo'ygan holda ilohiy nurga ruxsat bering. Tanangizni poklashga. Ozingizni bo'sh qo'ying. Ilohiy nur Alloh tomonidan bandasi uchun yaratilgan nur. Ilohiy nur eng buyuk va eng kuchli nur. Allohdan ustuni yo'q, to'g'rimi? Xuddi shunday. Uni yaratgan narsasi eng kuchli va eng buyuk. Xuddi shunday ilohiy nur ham juda chiroyli, ko'zlarni qamashtiradigan darajadagi yorqin nur. Va bu nur hozir sizni tanangizni poklayapti. O'zingizni maksimal bo'sh qo'ygan holda ruxsat bering. Bu nur sizni har bir hujayrangizni, har bir organingizni poklashiga ruxsat bering. Nur sizni boshingizdan kirib sizni miyangiz, quloqlaringiz, nafas olish yo'llaringiz, eshitish yo'llaringiz, ko'zingiz, ko'rish yo'llaringiz, ko'z nuringiz barisini poklayapti. Sizni qizil o'ngachingiz, nafas olish yo'llaringiz, yelkalaringiz, suyaklaringiz, qon tomirlar, kapillar tomirlar barisi poklanyapti. Sizni o'pkangiz poklanyapti. Suvdek tiniq, suvdek shaffof. Sizni yuragingiz poklandi, suvdek tiniq, suvdek shaffof. Sizni jigaringiz poklandi, suvdek tiniq, suvdek shaffof. Ichaklaringiz va barcha boshqa organlaringiz poklanyapti. Pochkalaringiz, hatto jinsiy organlaringiz ham ilohiy nurda poklanyapti. Ruxsat bering. Ruxsat bering, butun tanangiz poklansin. Sizni qo'llaringiz, sizni oyoqlaringiz poklanyapti, ruxsat bering. Butun tanangiz suvdek tiniq, suvdek shaffof ekanligiga ruxsat bering. Butun tanangizni bir stakan suvdek tasavvur qiling. Suvdek tiniq, suvdek shaffof. Butun tanangizni maksimal bo'sh qo'ygan holda ilohiy nur sizni tanangizni poklaganini har bir hujayrangizni DNKingizgacha poklaganini va butun tanangiz o'zidan ilohiy nur taratib turganini tasavvur qiling. Tanangizdan ilohiy nur taralib turibdi. Bu poklik ramzi, bu tozalik ramzi. Hozir butun tanangiz poklandi. Suvdek tiniq, suvdek shaffof. Endi e'tiborni tomog'ingizga qarating. Tomog'ingizda energetik sharni tasavvur qiling. Bu energetik sharni asta-sekinlik bilan pastga tushganini tasavvur qiling. Energetik shar sizni yuragingizga kelib tushdi. Endi energetik shar sizni yuragingizdan beminnat muhabbat energiyangizni o'z ichiga to'ldiryapti. Beminnat muhabbat energiyasi. Beminnat muhabbat energiyasini ko'proq bering. Muhabbat berganda ko'payadi. Berib, bu muhabbatga shu energetik sharni to'ldiring. Endi energetik shar pastga qarab ketyapti.
Sizin ayaklarınızdan çıkıp pastga pastga yer tübüge gidiyordu. Yerinin her bir kabatlarından ötüp 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yerinin 7. kabatından ötüp yer tübüge, yer yadrosuyla bu energetik şar kırıp gitti. Energetik şar yer yadrosuyla varıp öz muhabbatını, içindeki muhabbatını yer yadrosiga berdi. Yer yadrosi sizning beminnat muhabbat energiyangizni qabul qildi. Xursand bo'ldi. Siz hurmatli mehmon sifatida muhabbat energiyangizni yer yadrosiga yubordingiz. Endi yer yadrosi juda ham xursand bo'lib, soat strelkasi bo'yicha aylanib faollashayotganligini tasavvur qiling. Aylanıp, faallaşıp, öz energiyasını sizge verişge tayyorlanayotganligini tasavvur qiling. Yer energiyası, maddelik energiyası. Yer energiyası bilan bizni tanamız oziqlanadi. Yer energiyası faallaşıp, soat strelkasi bo'yicha aylanıp, projinaga o'xshab tepaga ko'tarilyapti. Va mana sizni oyoqlaringizdan tanangizga kiryapti. Yengil vibratsiya, yengil iliqlik his qilasiz. Bu normal, xuddi shunday bo'lishi kerak. Oyoqlaringizdan yer energiyasi sizni tanangizga kirib, birinchi chakrangizga yetib bordi. Bu yerda sizni tana energiyangiz, kundalini energiyasi uxlab yotibdi. Yer energiyasi kelib, kundalini energiyasini uyg'otdi. Kundalini energiyasi uyg'onib, soat strelkasi bo'yicha aylanishni boshladi. Aylanib, sizning birinchi chakrangiz, Muladhara chakrangizni faollashtirishni boshladi. Energiya soat strelkasi bo'yicha aylanib, sizning Muladhara chakrangiz aktivlashishni boshladi. Bu yerda hayotiy dasturlar. Men yashamoqqa tayyorman, dedi Muladhara. Yashashga tayyorman, dedi Muladhara. Bu yuklamani olishni istasangiz roziman, deng. Men yashashga tayyorman. Birinchi chakrangiz Muladhara qip-qizil rangda to'lanib, faollashdi. 100% uyg'unlik, 100% garmoniya. Energiya yana tepaga ko'tarilishni davom etyapti. Energiya ikkinchi chakraga yetib keldi. Bu ikkinchi chakrangiz Svadhisthana chakrasi. Soat strelkasi bo'yicha aylanib, ikkinchi chakrangiz faollashishni boshladi. Men seksualligimni qabul qilaman, dedi ikkinchi chakra. Agar bu yuklamani olishni istasangiz, roziman deb xayolan qaytaring. Men seksualligimni qabul qilaman. İkinci chakrangiz Svadhisthana chakrangiz soat strelkasi bo'yicha aylanib, o'zidan sabz rang, yorqin rang taratishni boshladi. 100% uyg'unlik, 100% balans, 100% garmoniya. Energiya pружинага o'xshab aylanib, tepaga ko'tarilishni davom etyapti. Va mana 3-chi chakraga yetib keldi. Manipura chakrasi. Bu yerda liderlik qobiliyatlari. Men o'zimni liderligimni qabul qilaman, dedi Manipura. Bu yuklamani olishni istasangiz, xayolan roziman, deng. Men liderligimni qabul qilaman. Manipura chakrangiz soat strelkasi bo'yicha aylanib, o'zidan limon rang, tillarang rang taratyapti. Va 100% uyg'un, 100% garmoniyaga keldi. Energiya soat strelkasi bo'yicha aylanib, tepaga ko'tarilishni davom etyapti. Va mana sizni yurak chakrangiz. Anahata chakrangiz. Beminnat muhabbat chakrasi. Va bu yerda men beminnat muhabbatni qabul qilaman, deb aytadi. Bu yuklamani olishni istasangiz roziman, deng. Men beminnat muhabbatga tayyorman. Energiya soat strelkasi bo'yicha aylanib, anahata chakrangizni faollashtirayotganligini tasavvur qiling. O'zidan yashil go'zal rang taratayotganini tasavvur qiling. Yana energiya soat strelkasi bo'yicha aylanib, 100% uyg'un holatga keltirdi. Chakrangiz
100% garmoniyada. Energiya yana tepaga, tepaga, tepaga ko'tarilishni davom etdi. Va mana Vishuddha chakrasiga yetib keldi. Vishuddha chakrangiz bu sizni talantlaringiz. Vishuddha chakrangiz o'zingizni ifoda eta olishingiz. Men o'zimni ifoda etaman, olishni bilaman, dedi Vishuddha chakrasi. Men o'zimni ifoda etishni bilaman. Bu yuklamani olishni istasangiz roziman deng. Men o'zimni ifoda etishni bilaman. Energiya soat strelkasi bo'yicha aylanib, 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 Vishuddha chakrangiz faollashib, o'zidan havorang energiya tarqatib turganini tasavvur qiling. Havorang energiya. 100% sevgililik, 100% garmoniya. Energiya yana tepaga, tepaga, tepaga ko'tarilishni davom etyapti. Endi energiya sizni 6-chi chakrangiz, 3-chi ko'z chakrangizga yetib keldi. Ajna chakra. Men haqiqatni ko'ra olaman, dedi Ajna. Bu yuklamani olishni istasangiz roziman deng. Men haqiqatni ko'ra olaman. O'zingizni maksimal bo'sh qo'ygan holda sizni Ajna chakrangiz soat strelkasi bo'yicha aylanib, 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 o'zidan indigo rang taratayotganligini tasavvur qiling. Indigo rang. 100% uyg'unlik. 100% garmoniya. Energiyani tepaga, tepaga, tepaga ko'tarilishni davom etyapti. Tepaga, tepaga, tepaga. Va mana 7-chi chakrangiz. Ilohiylik chakrasi. Sahasrara chakrasi. Energiya ilohiylik chakrasiga yetib keldi. Va bu chakra men halolman, halollikni tanlayman deb aytadi. Agar siz bu yuklamani olishga rozi bo'lsangiz, unda roziman deng. Men halollikni tanlayman. Energiya soat strelkasi bo'yicha aylanib, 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 sizning 7-chi chakrangiz, Sahasrara chakrasini faollashtirayotganligini tasavvur qiling. O'zidan juda ham chiroyli binafsharang nur taratib turgan chakrangizni tasavvur qiling. Binafsharang nur. Men halollikni tanlayman deydi. Energiya aylanib, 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 sizning chakrangizni 100% uyg'unlik va 100% faollikka olib ketdi. Energiya boshingizdan chiqib tepaga, tepaga, tepaga ko'tarilib ketdi. Va ana endi osmondan, koinotdan siz tomon nur tushayotganini tasavvur qiling. Bu koinot energiyasi. Koinot energiyasi ruhiy olamga ozuqa. Koinot energiyasi sizni qalbingizga ozuqa. Ruxsat bering, bu energiya sizni tanangizga kirib, tanangizni oldi tomonidan oqib o'tsin. Ruxsat bering. Butun tanangiz bu energiyaga to'yinsin. Bu energiya tanangizni oldi tomonidan oqib o'tib, oyoqlaringizdan chiqib yer tubiga singib ketdi. Endi esa osmonda 7-chi qavatidan. 7-chi qavatdan siz tomonga bir nur tushayotganini tasavvur qiling. Bu nur ilohiy qavatdan kelyapti. Bu ilohiy beminnat muhabbat nuri. Ilohiy beminnat muhabbat nuri qalbingizni ilohiy muhabbatga to'ldiradi. Ruxsat bering. Roziman deng. Ilohiy beminnat muhabbat nuri sizni tanangizni o'rtasidan tanangizga kirdi. E'tibor bering. Butun tanangizni ilohiy beminnat muhabbat energiyasiga to'ldirdi. Butun tanangiz ilohiy beminnat muhabbat energiyasiga to'layapti. Allohning sizga bo'lgan muhabbati. Allohning beminnat muhabbati. Qabul qiling. Har bir hujayrangizda his qiling. Butun tanangizda his qiling ilohiy muhabbatni. Allohning muhabbatini. Ochiling, ruxsat bering. Qalbingiz nurga to'layotganligini tasavvur qiling. Qalbingiz nurga to'layapti, muhabbatga to'layapti. Har bir hujayrangiz muhabbatga to'layapti. Yuragingiz ochilib, yuragingizdan muhabbat nuri ifori taralayotganini tasavvur qiling. Ilohiy muhabbatga ruxsat bering. Allohning sevgisiga ruxsat bering. Qabul qiling. O'zingizni maksimal bo'sh qo'ygan holda ilohiy muhabbatni qabul qiling. Butun tanangizdan nur taralib turibdi. Endi
Yana şu qavatdan, osmonun 7-ci qavatidan, ilohiy himoya qavatidan. Siz tomonga yana bir tomchi kelayotganligini tasavvur qiling. İlohiy qavatdan siz tomonga bir tomchi kelyapti. Bu tomchi pastga, pastga, pastga tushgancha kengayib, kengayib, kengayib boryapti. Pastga, pastga, pastga tushib, kengayib, kengayib boryapti. Va mana endi sizni boshingiz uzra yetib kelib to'xtadi. Katta energetik shar. Azizlarim, bu ilohiy himoya shari. Bu Allohning himoyasi. Alloh buyuk, Allohning himoyasi buyuk. Bu eng kuchli himoya. Ruxsat bering. Ilohiy himoya sizni o'z himoyasiga olsin. Ruxsat bering, roziman deng. Ilohiy energetik shar ochilib, sizni o'z ichiga olganini tasavvur qiling. Va mana hozir siz ilohiy himoya sharining ichidasiz. Siz ilohiy himoyadasiz. Eng buyuk va eng kuchli himoyadasiz. Ilohiy himoya sharida. Taningizda bo'layotgan o'zgarishlarga e'tibor qarating. Taningizda bo'layotgan o'zgarishlarni kuzating. Endi men uch deganimda ko'zingizni ochasiz. Bir chuqur nafas olib, qorningizni havoga to'ldiring. Ikki qorningizni ichingizga tortib, havoni chiqaring. Uch ko'zlaringizni oching. Hozir va shu onga qayting. Yosh boladek kerilib maksimal hozirga qayting. Hozir qancha to'lash kerak? Tabiblik haqida so'rayapsizlar? Adminlardan so'ringlar. Adminlar sizga to'liq ma'lumot beradi, chunki menda yozilgan. Lekin menda yozilgani bilan hozir yonimda yo'q-da u varaq. Adminlarda bor. Ustozim, sizga cheksiz minnatdorman. Ajoyib energiyaga, kuchga to'ldi. Malatsiz azizlar. Rahmat ustozjon, malatsiz. Malatsiz. Malatsiz azizlarim. Endi esa hech kim hech qayerga ketmaydi. Chunki men sizlarga energiya berish texnikasini qilaman. Hozir hamma ko'zini yumadi. Hamma ko'zini yumadi. Ko'zlarini yumib chuqur nafas olib, hali ham ongingiz alfa to'lqinlarida, hali uyg'onmadingiz, hali ong g'ira-shira meditativ holatda turibdi. Shuning uchun hozir siz ko'zingizni yumasiz olib, ro'barangizda meni tasavvur qiling. Meni ikki qo'lim sizga ochiqligini tasavvur qiling. Meni ikki qo'limdan oppoq nur siz tomon borayotganini tasavvur qiling. Oppoq nur har bir halol o'quvchim uchun boryapti. Har bir halollik yo'lidagi ruhiy ulg'ayishga tayyor bo'lgan o'quvchim uchun boryapti. Mening qo'limdagi oppoq nur sizni ulg'ayishingizga, halollik yo'lingizdagi ulug'likka, ruhiy ulg'ayishga yordam beradi. Qabul qiling. Meni o'zingizni ro'paringizda tasavvur qiling. Meni qo'limdan oppoq nur sizga borayotganligini tasavvur qiling. Oppoq nur sizni qo'llaringizdan butun taningizga kirayotganini tasavvur qiling. Butun taningiz nurga to'layotganini tasavvur qiling. Bu meni energiyam. Meni energiyam doim siz bilan. Meni energiyam doim sizni yoningizda. Xayolan meni tasavvur qiling. Menga savol bersangiz, javob ola olasiz. Birinchi kelgan fikringizga e'tibor qarating. Xayolan menga savol berib uyquga yotsangiz, tushingizda mendan javob ola olasiz. Birinchi ko'rgan tushingizga e'tibor qarating. Xayolan menga savol berib, ichingizda ko'ngli bilan bo'lgan fikrga qaratsangiz, e'tiboringizni savolingizga javob olasiz. Meni energiyam doim sizlarga yordam beradi. O'zingizni maksimal bo'sh qo'ygan holatda mening energiyamni qabul qiling. Butun taningizda qabul qiling.
Bu enerji sizler için açık. Bu enerji benim okuyucularım için daim açık. Her bir okuyucum bu enerjiden faydalanışına ruhsat var. Halallik yöldeki, ruhi ulgayış yöldeki her bir okuyucum bu enerjiyi alışına ruhsat var. Bütün tanengizga şu enerji tarqalayotganini tasavvur qiling. Ruhiy ulg'ayish yo'lingizda bu energiya sizga yordam beradi. Endi esa o'zingizni bo'sh qo'ygan holda ko'zlaringizni oching. Telefon yozib olmaydi, zapis guruhga tashlan. Ha, albatta, zapis tashlab beraman sizlar sizlarga. Da, zapis tashlab beriladi. Va'da berganimdek, zapisni tashlab beraman. Azizlarim, barchangizni sevaman. Katta rahmat. Ustoz, savolimga javob oldim. Mazza qilib energiyaga to'ldim. Molodsiz. Haqiqatdan olasizlar javob. 6 oylik kursda kursga o'zimga ruxsat beraman. Bera olmayapman. Pul bor. Savolingizni tushunmadim azizam. Bera olmayapman, pul bor. Pul bo'lsa nega ruxsat bera olmayapsiz? Ruxsat bering. Energiyangizga to'yibman ustoz. Rahmat. Zo'r bo'ldi. Shunaqa yorishib ketdik. Molodsiz. Energiyangiz juda zo'r, rosa havas, rosa his qildim. Molodsiz azizlarim. Qo'llarim isib ketdi. His qildim energiyangizni ustoz. Molodsiz. To'lov kelmayapti. Unda tasavvur kuchidan foydalaning, meditatsiyalardan foydalaning. Meditatsiya, tasavvur kuchi va harakat, bular barisi birga bo'lsa, natija a'lo bo'ladi azizlar. 6 oylik kursni men hammaga tavsiya etaman, chunki bu trenerlik kursi. Hamma menga aytadi, "Tali ustoz, men sizga o'xshab ustoz bo'lmoqchiman, men sizga o'xshab ustoz bo'lmoqchiman" deydi. Aynan mana shu 6 oylik kursda sizlar mendek ustoz bo'la olasizlar, chunki aynan shu 6 oylik kursda siz umumjahon trenerlik darsliklarini olasizlar. Mana shu 6 oy ichida. Sizni yaxshi ko'raman, minnatdorman. Energiyangizni his qildim. Hamma joyim jimirlab ketdi. Molodsiz. Chin ixlos bilan qabul qildim. Rahmat ustoz. Molodsiz. Yig'lab yubordim ustoz. Kuchli, nurli tanangiz meni tanamni ham nurga to'ldirdi. Rahmat ustoz. Molodsiz azizlarim. Katta insight ochildi ustoz. Zo'r tushunchalar berdingiz. Rahmat. Molodsiz. Energiyangizni aniq his etdim. Mazza qildim. Ustoz, menga ko'proq energiya bering. Men 6 oylik kursingizda o'qishim kerak ustozim. Hammaligingizga beraman energiya. Boy tepada aytganimdek, meditatsiya, tasavvur va harakat. Bular birgalikda qilinsa natija a'lo bo'ladi. Men bilasizlar, har bir kursimni qanday o'qiganimni. Bir xil paytlar eshiklar yopilib qolar edi menga. Bir xil paytlar kredit ustiga kredit olar edim. Haqiqatan bo'lar edi shunday narsa. Kredit ustiga kredit olardim deb o'qigan vaqtlarim bor. Kurslarimni narxi 6000 dollar, 8000 dollar, 12000 dollargacha kurslarim bo'lgan. Laslami haligi bitta kursni tugatib, ikkinchi kursni olardimda. Bir xil paytda bitta kursni narxini to'lab ulgura olmasdim. Kreditni to'lab ulgura olmasdim deb yana kredit olardimda ustiga. Bir kuni esimda bor, ikkita kreditim bor, 3-chi kreditni olmoqchi edim. Men o'z hikoyamni aytib beryapman sizlarga va bu haqiqat. 3-chi kreditni olmoqchi edim, hech qaysi bank menga kredit bermadi. Hamma banklar aytdi, "Taliya, sen unda o'sha ikkita kredit bor, hozir 3-chi kreditni ham olmoqchisan" deb ruxsat bermadi menga banklar va men juda o'qigim keldi. Kurs boshlandi. Kurs boshlandi. Men rosa harakat qildim, pul topa olmadim. Hamma joydan qarz so'radim, shifoladim, topa olmadim. Hech qaysi bank menga kredit berishni istamadim. Rosa borgim keldi, rosa o'qigim keldi. Keyin o'tirib meditatsiya qildim.
3 gün basıp meditasiya qildim. Tasavvur kuchidan foydalandim. So'radim: "Ey Alloh, menga bir yo'lni ochib bergin, ochib berish kursida o'qiyin, shu menga juda kerak", deb so'radim. Mirovoy trening kursi, trenerlik kursi edi, xuddi mana hozirgiga o'xshab, mirovoy trenerlik. Keyin so'radim: "Ishonmaysizlar?" O'zim ishonmadim. Telefonim jiringlab qoldi. Uchinchi kuni telefonim jiringlab qoldi. Telefonni ko'tarsam, men zayavka bergan bank, bitta bank javob bermagan edi menga. Men ularga zayavka berib qo'ygandim, lekin hali javob olmagandim. O'sha bankdan menga javob keldi. Yerusalim bank, Jerusalem bank deb ataladi, hali ham nomi esimda. Jerusalem bankdan menga ruxsat keldi, rozi bo'lishdi kredit berishga. Bilasizlarmi, va eng hamma hayron qolgan joyi, nafaqat men, dugonalarim ham hayron qolishdi: 0% kredit olganman. 0%, ya'ni foizsiz kredit olganman va Jerusalem bank menga foizsiz kredit berishgan. Bu qanday mo'jiza? Buni nima deb ayta olasiz? Undan oldingi ikkita kreditim foiz bilan olganman va bu yerda Jerusalem bankdan o'zlari telefon qilib qolishdi: "Seni zayavkang qabul qilindi, biz seni zayavkangni ko'rib chiqdik va biz senga kredit berishga tayyormiz, 0%da", deyishdi. Bilasizlar, bu mo'jiza. Shuning uchun mo'jizaga ishoninglar. Qaysi eshik ochilib qolishini bilmaysizlar, harakat qilib mo'jizaga ishonib oldinga intilsangiz, eshik albatta ochiladi. Eshik ochiladi va siz bu imkoniyatdan foydalanasiz. Ishoninglar, albatta ishoninglar. Men o'zimga ruxsat berdim. Umr bo'yi sizning ko'zlaringizda o'qishni. Ura, ura, ura. Malatsiz azizlarim. Qanaqa meditatsiya? Tasavvur kuchi. Ya'ni men o'sha o'qishda o'qiyotganimni tasavvur qilganman. O'sha kursda o'qiyotganimni tasavvur qilganman. O'quvchilar bilan birgalikda bitta kursda, bitta joyda ekanligimni tasavvur qilganman. Bu kurs ham onlayn edi. Men trenerlik kursida 3ta trenerlik kursini tugatganman. Birinchi trenerlik kursim onlayn bo'lgan. Keyingi 2ta trenerlik kursim jonli bo'lgan. U keyingi 2tasini Izroilda tugatganman. Birinchisini onlaynda chet elda o'qiganman. Birinchi trenerlik kursimga o'sha 5% skidka narxida kredit olingan. Menga skidka deb 5% kredit olganman, o'qiganman. Undan keyin yana 2tada o'qiganman. Tasavvur qilganman, ya'ni o'sha onlayn kabinetda o'tirganimni tasavvur qilganman. O'sha onlayn kabinetda dars berayotganimni, mana xuddi hozir sizlar mana xuddi qanday dars beryapman, xuddi shunday dars berayotganimni tasavvur qilganman. O'quvchilar bilan ishlayotganimni tasavvur qilganman. Men ham bitta maktabda o'qiganman, onlayn maktabda, va o'sha onlayn maktabda o'qib turib, keyin davom ettirganman-da. Mana hozir sizlarga o'xshab, art intuitsiya tabiblikni o'qib, keyin trenerlikka yozilyapsizlar-ku. Xuddi shunday men ham bitta ikkita kursni o'qiganman-da, ikkinchi kursni o'qib bo'lib, uchinchi kursga trenerlik kursi edi, o'sha trenerlikka yozilmoqchi edim. Hamma bilan, o'sha o'quvchilar bilan birga bo'lgim keldi. O'quvchilar bilan birga ekanligimni tasavvur qildim, ya'ni o'zim o'qigan o'quvchilar bilan. Ular bilan birgalikda darslar qilayotganimizni, uyga vazifalarni bajarayotganimizni tasavvur qildim. O'zimni o'sha maktabda o'qiyotganimni tasavvur qildim. O'sha sertifikatni olganimni tasavvur qildim. Qo'limda o'sha trenerlik sertifikati borligini tasavvur qildim. Qayerdadir kecha topuvdim o'sha sertifikatni, kecha ko'rib qoldim. Qayerdadir ham ko'rdim, yana podkastga qo'yib qo'ydim. O'sha sertifikatni tasavvur qildim. Va 2-3 kun bosib-bosib qildim meditatsiyani. So'radim Xudodan, ey Xudoyim, berdi. Ochildi, yo'llar ochilib, qandaydir pul kelib qoldi, 5%, 0% kelib qoldi pul. Men ham ko'pincha ko'pgina mijozlar bilan ishlayotganimni tasavvur qilaman. Bu eng yaxshi narsa. Tasavvur qilsangiz, o'sha narsa bo'laveradi. Biz e'tiborni o'sha yerga qaratgan bo'lamiz, energiyani o'sha yerga yuborgan bo'lamiz. Qayerga e'tibor qaratilsa, o'sha yerga energiya boradi. Qayerga energiya borsa, o'sha yerda yaratilish bo'ladi. E'tibor ko'p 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 qaratilsa, yaratilish ham tez-tez bo'ladi. Azizlarim, hech sizlar bilan xayrlashgim kelmayapti, lekin meni mijozlarim bor. Mijozlarim kutib turishibdi, mijozlarim yozib yotibdi. Barchangizni sevaman. Albatta sizlarni kurslarimda kutaman. Aytgandek, yangi ochiladigan shukronalik yoxud kechirdim va kechirildim treningi ajoyib trening. Bu treningda ham qatnashishni juda istar edim. Bu trening arzon, 6 oylik treningdan ko'ra. Shuning uchun hech bo'lmasam shu treningga kelinglar va o'zlaringizni, bloklaringizni yechib, o'zlaringizga yordam beringlar. Barchangizni kutaman. Hammangizni sevaman azizlar.
Саламат болыйлы.